Assalomu alaykum aziz suhbatdoshim. Nimaga Zebin Sopa maskada o'tiribdilar? Jonga tegib ketdi bu maska. Yeching-e, koronavirus o'tib ketdi-yu, deyotgan bo'lishingiz mumkin. Men psixoterapevt, psixiatr va psixolog Zebin Ahmedovaman va bugun fobiyalarning yana bir yangi turi, ijtimoiy fobiyalar turiga kiritilgan koronafobiya haqida gaplashamiz. Aslida koronafobiya ya'ni o'sha kasallikdan qo'rqish ipoxondriyani bir turi hisoblanib, ya'ni menda kasal bormi, kasal bo'lib qolmaymanmi, koronavirus bolamga yuqsa-chi, otamga yuqsa-chi, onamga yuqsa-chi, menga yuqsa-chi, men organizmda qolib ketsa-chi, anovi nima har xil vaksinalarni olib ko'rdik, vaksinalar jigarimizda bir narsa qilsa-chi, vaksinalar organizmimizda qolib, yana bir narsa qovarar ekan, 10 yildan keyin, 3 yildan keyin bu narsalar bo'lar ekan, xavotirlar nevroziga kiradi. Xavotir, qo'rquv va panika bu keyinchalik agorafobiyaga, ya'ni uydan chiqmaslik, odamlar ko'p joyga bormaslik, maskasiz yurmaslik va xolanki o'sha maskani hech kim taqmayotgan bo'lsa ham bu odamlar maskani yuzidan yechishmaydi. Lekin qarang, bu odamlar maskasi bu yoqda emas. Bu odamlarning maskasi mana bu yerda. Qanday ko'rindim? Ajoyibmi? Ya'ni u insonlar miyasidagi qo'rquvlarga maska taqishadi. Miyasidagi qo'rquvlar maska so'raydi. Va bu inson endi o'ylaydiki, men maskani yuzimga, burnimga, og'zimga taqib yuribman. Yo'q. U odamlar boshiga taqib olgan, mana miyasini fikrlariga taqib olgan maskani. Ya'ni miyadagi fikrlar qo'rquvini yo'qotish uchun taqilgan maskadir bu. Fikrlarga taqib oladi. Bu bitta maska emas. O'nlab, yuzlab, minglab maskalar mana miyadagi fikrlarga taqiladi. Ya'ni o'shalarni yo'qotish uchun, o'shalarni yo'q qilish uchun, o'shalardan qo'rquvdan bezor bo'lib ketganligi uchun koronavirus yana bo'lib qolsa, yana bo'lib qolsa, yangi turi chiqsa, ana ichki turi chiqibdi, ichki tarimish, yo'tal turi chiqibdi, yana bir narsa turi chiqibdi, ketmasmish, biz organizmimizda yasharmish. Bu odamlarga juda ham qiyin. Juda ham qiyin. Uyda, ko'chada, ishxonada, bozorda, o'zi bilan o'zi qolganda yashash juda ham qiyin bu odamlarga. Chunki ularning fikri qo'ymaydi. O'ylatiradi. Kasal bo'lib qolishini eslatib, bir narsa bo'lib qolsa chi, chi, chi deb miya tinimsiz o'ylaydi. To'xtovsiz qo'rqitadi, to'xtovsiz xavotir keladi. Mana shu maskadan najot topmoqchi bo'ladi. Yo'q bu maskadan najot. Najot endi o'sha kasallikdan forig' bo'lishdi, tuzalishdi. Yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Juda ham ko'p mullalarga murojaat. Mana qarang, qo'li mashina ishlamay qolgan odami insult bo'ldi. Ishlat qo'lingni desa, ishlamayapti dedi. Doktorga olib boradi. Doktor dori beradi. Qaraydi, massaj qildiradi, nervlarni tiklanishiga fizlicheniyalar qilinadi, fizioterapevtik davo qilinadi va o'sha odam qo'li bir kun emas bir kun ishlab ketadi. Endi qo'rquv vahima bo'lsa, sen ibodat qilmayapsan deydi. Payg'ambarimiz ibodat qilganlar-ku. Ibodat farzi alohida. Ammo kasallik alohida bir rizq. Bu ham rizq bu ham. Bu ham rizq bu ham. Bu ham bizning sinovimiz. Lekin odamlarga sen namoz o'qimaganligi uchun shunaqa bo'lyapsan deb qo'rqitmanglar. Mayli o'qi deylar. Lekin o'shani tushun. Sen kasalsan va o'shani qilsang tuzalasan. Demanglar, uni qilgandan keyin tuzalmasa ko'ni qolib ketasiz deganingizdan. Vaholanki namozda insonni ko'ni qolish kerak emas. Shuncha issiq qoraysan tuzalasan. Shuncha namoz o'qisang tuzalasan. Namozga kirsang tuzalasan. Payg'ambarimiz ham namoz o'qiganlar-ku. Nima kasal bo'ldilar? Chunki kasallik o'z yo'liga, ibodat o'z yo'liga. Ya'ni Alloh kasallikni ham o'sha payg'ambarga ham berganlar, bergan Alloh payg'ambarga ham bergan, hamma payg'ambarlarga kasallik ham bergan. Ular ibodat qilmaganmi? Qilgan ular ibodat. Ya'ni albatta ibodat qilishimiz kerak.
Ama kasallarni miyasining ichidagi go'yoki insultga podobni deymiz. Insultga o'xshagan o'zgarishlar olib keladigan qo'rquv, vahima, xavotir nevrozidagi holatlarda shifokor yordami kerak. Iltimos sizlardan to'g'ri tushuninglar. Mana shu shifo degan joyga borib, ishingni qo'rqib, silab shifo ber deb turadigan mutaxassislarning oti bor. Ular shifokorlar, ba'zan tabiblar, ba'zan o'sha igoterapevtlar, fizioterapevtlar, onkologlar, radiologlar, xirurglar, ginekologlar ana shu shifo eshigini oldida qarab turamiz. Shifo bersa Alloh, biz kasbimizni bajaramiz, sababchimiz. Ammo odamlar qo'rqitganlaringdan ular o'sha narsani qilyapman u, qilsam ham battar bo'lyapti deb yana ham qiynalib bizlarni oldimizga kelishyapti. Shuning uchun tushuntiring. Iltimos sizdan. Alloh uchun so'rayman. Iltimos odamlarga tushuntiringlarki, ibodat o'z yo'liga va kasallik o'z yo'liga. Kasallikdan tuzalish uchun sababini qilish kerak. Sababini o'sha shifokor ekan, shifokor topish kerak, to'g'ri diagnoz qo'yish kerak, to'g'ri yo'nalish berish kerak. Ayniqsa koronafobiya holatida koronafobiya fobiyasiga uchragan odamlarga sizning yordamingiz kerak. Ularni to'g'ri mutaxassisga yollash kerak, to'g'ri mutaxassisga yo'naltirish kerak. Biz psixoterapevt, psixiatr va psixolog komandamiz bilan siz va sizning yaqinlaringizga yordam berishga tayyormiz. Hammasi qonunan, ya'ni litsenziya asosida psixoterapevtik ambulator davolash uslublarimiz bilan sizga yordam beramiz. Bizni kuzating va bizni qidiring. doktorzemirson.uz saytida YouTube, Facebook, Telegram va Instagram platformalarida Zemin Ahmedova Psixomed deb qidirsangiz, albatta bizni topasiz. 90-lik 944-46-12, 90-lik 3-9-22-89 murojaat qiling va maskani yuzingizdan, miyangizni ichidagi fikrlar qo'rquvidan olib tashlang.